Birinchi misolimiz quyidagicha berilgan. Amira har doim pul yig'ishga odatlangan va Amiraning sandiqchasida 5000 so'm pul bo'lgan. Har haftada u 3000 so'mdan pul tashlab borgan. Demak, u haftada 3000 so'mdan tashlagan bo'lsa, birinchi haftada 5000 plus 3000 bo'lyapti. Ikkinchi haftada esa birinchi haftadagi 3000 bilan 2 ta bo'lyapti. Shuni 5000 plus 2 ko'paytirilgan 3000 bo'lyapti. Va bu narsa shu zaylda davom etadigan bo'lsa, 13-chi haftada 5000 plus 13 ko'paytirilgan 3000 bo'layapti. Buni hisoblaydigan bo'lsak, aynan 44 ming so'm 13-chi haftada pul yig'ilgan sandiqchasida. Bu javobimiz esa C variantda ko'rsatilgan. Ikkinchi misolimizda quyidagicha berilgan. Quyidagi javoblardan qaysi biri noto'g'ri deyilgan? Aynan B javob noto'g'ri. Sababi 6 ning 10-chi darajasi 0 emas, chunki bu xato asli 1 ga teng bo'ladi va bu javobimiz B ekan. 3-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Ushbu shaklning yuzasi necha birlik kvadratga teng degan? Demak, biz ushbu shaklni ikkiga bo'lib olamiz. Birinchi bo'lak yuqoridagi bo'lak, ikkinchi bo'lak esa pastki bo'lak. Mana bu yerda chiziq bilan bo'lib berganman. Demak, bizda ikkita uchburchak paydo bo'lyapti. Bittasi to'g'ri burchakli uchburchak, bittasi esa teng tomonli uchburchak bo'lyapti. Demak, birinchi to'g'ri burchakli uchburchakning yuzasini hisoblab oladigan bo'lsak, har bir katakni bir-birlikdan desak, mana bu chizig'imiz 2 birlik bo'lyapti. Bu chizig'imiz esa bizda 4 birlik bo'lyapti. Demak, uning yuzasi 2 ko'paytirilgan 4 va uning yarimini olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni tomonlarini ko'paytmasi va uni sababi bor, chunki buni to'ldiradigan bo'lsak, to'g'ri 4 burchak bo'ladi, shu 4 4 burchakning yarimi bo'layapti. Demak, biz uni hisoblaydigan bo'lsak, 4 chiqyapti. Endi bunda esa, ya'ni teng tomonli uchburchakda tomoni 4 birlik bo'lyapti, ya'ni asosi balandligi esa 3 birlik bo'lyapti. Buni hisoblash uchun aynan balandligini asosiga ko'paytirib 2 ga bo'ladigan bo'lsak, uning yuzasi hosil bo'ladi. U esa 6 degan javob chiqyapti. İkalasi shaklni, ikkita bo'lakning yuzasini yig'indisi bizdan so'ralgan shakl yuzasi bo'ladi. Aynan 6 plus 4 imiz 10 ga teng bo'ladi. Bu demak, ushbu shaklning yuzasi 10 ga teng ekan, bu javobimiz B da berilgan. 4-chi misolimiz esa quyidagicha berilgan. Ushbu kubning hajmi so'ralgan. Demak, hajmi tomonlari berilgan bo'lsa, ularni o'sha kubning hajmi o'zi tomonning kubiga teng. Demak, uni hisoblaydigan bo'lsak, 6 santimetrning kubi 216 santimetr kub bo'ladi va bu javob D variantda ko'rsatilgan. 5-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Ushbu yuqoridagisi 2 santimetr ekan, tomoni 2 santimetr bo'lgan kub, pastdagisi 4 santimetr bo'lgan kub. Ushbu joylashtirilgan shaklni sirt yuzasini topishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun aynan biz qaysi biri bir-biriga jipslashib turgan joyini topishimiz kerak bo'ladi. Ana shu joyini biz olib tashlashimiz kerak. Qaranglar. Mana bunda bizada aynan yopishib turgan tak tomoni bizada kerak emas, chunki uni sirt yuzasi bir-biriga yopishtirilgani uchun kerak bo'lmaydi uning sirt yuzasi. Endi bizda mana bu kubning 5 ta yog'i bo'ladigan bo'lsa, 6 ta yog'i bo'ladigan bo'lsa, bittasini tagidagini olib tashlaymiz, shunda 5a kvadrat bo'lyapti. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 20 ga teng bo'ladi. Endi bizda keyingisi esa pastdagini hisobga oladigan bo'lsak, uni yuqorisidagini olmaymiz, chunki uni alohida hisoblab olamiz, chunki buni bo'yab qo'ygan soha bor. Shuni alohida hisoblab olamiz. Buni bunda ham demak 6 ta yoq bo'lgani uchun undan bittasini olib tashlab turamiz. Hozirchasiga 5b kvadrat bo'ladi, uni hisoblaydigan bo'lsak 80 ga teng bo'layapti. Endi aynan mana bu bo'yalgan sohasini hisoblab olamiz. Uni 2 ga bo'lib oldim. Bitta katta to'g'ri 4 burchak, bitta kvadrat shaklida. Demak, uni bittasi kvadrat shaklida bo'lgan S1 deb olamiz. Uning tomoni 2 bo'lgani 2 bo'lib turibdi. Sababi mana bu teng yarimidan olyapti. Bu 4 bo'lsa, bu 2 bo'lsa, yarimi qolyapti. Shuning uchun bizda mana bu 2 lik kvadrat paydo bo'lyapti. Tomoni 2 lik, demak bu 4 ga teng bo'ladi. Bunda esa bir tomoni 4, bir tomoni 2 santimetrlik nima paydo bo'lyapti? To'g'ri 4 burchak. Uning uchun uni ko'paytmasi bo'ladi. Yuzasini hisoblash 8 ga teng bo'lyapti. Endi jami hammasini qo'shadigan bo'lsak, 20 mana bu 4 va 80 mana bu yerdagi 8 hammasini qo'shamiz, 112 santimetr kvadrat bo'ladi. Demak, sirt yuzasi 112 santimetr kvadrat ekan, bu javob B da ko'rsatilgan. 6-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Abdulaziz bozorga ish qilib qanchadir meva olib kirgan, o'sha narsani biz bilmaymiz, aynan x deb olamiz. Birinchi xaridorga olmalarini, o'sha bizda sotilayotgan olmalarning 2/5 qismini sotgan. Ikkinchi xaridorga esa qolganini 3/4 qismini sotgan. Uchinchi xaridorga esa qolganini 2/3 qismini sotgan. Demak, o'sha oxirida esa 1 kg olma qolib ketgan. Shunda u qancha olma olib kelgan deb savol tashlagan. Buni biz quyidagicha birinchisini 2/5x bo'lyapti. 2x/5 bo'lyapti. Keyingisi esa qolgan olmalar
O'sha x'dan 2x tasim 5 ni ayirsak 3 tasim 5x 3x tasim 5 hosil bo'ladi. Uni bunga ko'paytiradigan bo'lsak 9x tasim 20 hosil bo'lyapti. Undan ham qolgani esa 3x tasim 5 dan ayiramiz 9x tasim 20 ni. Demak, bundan hosil bo'lgan sonni 2 tasim 3 ga ko'paytiradigan bo'lsa 2 tasim 10 2 tasim 10 ta olma sotgan 3-chi xaridorga. Bizda undan ham qolgan olmasi 3x tasim 20 dan ayirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana bundan x tasim 10 ni. Chunki bu sotilib ketgan bo'lgan, sotilib ketgan holati. Shuni ayirsak bizga aynan 1 kilogram qolgan bo'ladi. Endi buni x ni topadigan bo'lsak 20 kilogram hosil bo'lyapti va bu javob B variantda ko'rsatilgan. 7-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Sonlarni, ikki xonali sonni o'rni almashtirilgan holati bilan qo'shilganda qaysi bir javoblardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi degan. Bizda mannaqa tushuncha bor, qaranglar. Agar biz 27 degan sonimizni 2 ko'paytirilgan 10 plus 7 qilib yoza olsak, biz AB ko'rinishini ham xuddi shunday ko'rinishda yoza olamiz. Demak, biz har bitta ikki xonali sonni quyidagicha yozishimiz mumkin, ya'ni 2 ko'paytirilgan 10 plus 7. Demak, buni ham aynan 10 ko'paytirilgan A plus B va buni esa 10B plus A deb yozib olamiz. Demak, buni hisoblaydigan bo'lsak, 10a ga a ni qo'shamiz 11a, b ga 10b ni qo'shadigan bo'lsak 11b. Ikkalasidan 11 ni chiqarib yuboradigan bo'lsak, qaysi chiqariga 11 ko'paytirilgan a plus b. Sonimiz aynan 11 ga qaraligi shunday ko'rinib turibdi va bu javob esa b variantda ko'rsatilgan. 8-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Aynan simni 9 ta bo'lakka bo'lgan nechidir santimetrdan tushgan. Uni 8 ta bo'lakka bo'lsa, boyagi 9 ta bo'lakdagi har bir bo'lakchalardan 1 santimetrga ko'p bo'lakchalar hosil bo'lgan. Shu simni uzunligini toping degan. Endi qaranglar. Shunda 9x imiz barobar bo'lyapti 8 ta bo'lakka bo'lgan x plus 1 tadan tushganiga. Bu tenglama nechadigan bo'lsa, x ning qiymati 8 santimetr. Har bir bo'lagining santimetri 8 santimetrga tengligi ma'lum bo'ldi. Demak, bizda aynan bizdan so'ralgan narsa simning uzunligi bo'lgani uchun biz x ni 9 ta bo'lakka bo'lgandagi uzunlik deb oldik. Shuning uchun 9 ni 8 ga ko'paytiramiz. Shunda 72 sm chiqadi simning uzunligi. Bu javob esa B variantimizda ko'rsatilgan. 9-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Bitta mevaning og'irligi 100 gram, uni 10% suvdan iborat degan uchun suvini hisoblab olamiz. 100 gramning 10% 10 gram hosil bo'ladi. Bizda 50 dona mevaning suvi necha kilogramda so'ragan, gramda emas, shunda ehtiyot bo'ling. Shunda 50 ni 10 gramdan 50 ta mevada har birda 10 gramdan bo'lsa 50 ta 10 ga ko'paytiramiz. Shunda 500 gram suv hosil bo'ladi. Bu esa kilogramda yarim kilogram bo'ladi. Demak, bu javob A variantda ko'rsatilgan. 10-chi misolimiz quyidagicha berilgan. 128 dan boshlab sanaganda 4-chi va 7-chi sonlarning yig'indisi so'ralgan. Aynan sanayotgan paytingiz 4-chi bu 131, 7-chi 134 hosil bo'ladi. Buni hisoblaganimizda yig'indisi 265 chiqib, bu javob esa C variantda ko'rsatilgan. 11-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Biror bir ombordagi mahsulot 60 kishilik o'sha askarlarga 25 kunga yetadi. Demak, ana shu 60 kishilikda biz tezligini topib olishimiz kerak bittasini. Demak, uni hisoblaydigan bo'lsak, a tasim 60 ko'paytirilgan 25 bo'ladi. Keyin aytayotgan narsa, 5 kundan keyin 10 kishi halok bo'lgan bo'lsa, qolgan ozuqa qanchaga yetadi deb savol beryapti tirik qolganlarga. Demak, uni hisoblash uchun birinchi 5 kunlik 60 kishi 5 kunlik qancha yeyishini topib olishimiz kerak. Demak, 60 ni o'sha tezlikka 5 kunlikka ko'paytirishimiz kerak. Hisoblaydigan bo'lsak, barcha qisqartirishlarni bajargan holatda o'sha ozuqaning 5 dan 1 ni iste'mol qilingani ko'rinib turibdi. Demak, mana shu ko'rinishda bo'ldi. Endi biz aynan qolgan mahsulotimiz, ya'ni ombordagi qolgan mahsulot bizda A dan o'sha 5 dan 1 ni ayirishimiz kerak bo'ladi. 4 A tasim 5 qoladi. U esa 50 kishi qandaydir o'sha mana bu V tezlikda qanchadir vaqt muddat kerak bo'ladi. Demak, o'shani topishimiz uchun barcha qisqartirishlarni bajaramiz. 4 a tasim 5 imiz teng bo'ladi a tasim 30 ga. Bundan ham qisqartirishlarni bajaradigan bo'lsak, t vaqt, ya'ni muddati 24 ga teng bo'ladi. Demak, 24 kunga yetar ekan qolgan mahsulot. Bu javob esa C variantda ko'rsatilgan. 12-chi misolimiz esa quyidagicha berilgan. 7 xonali sonni 33 ga qoldiqsiz bo'linsa, a ko'paytirilgan b ning qiymatini topishimiz kerak. Uning uchun 33 ni quyidagicha yozib olishimiz mumkin. 3 ko'paytirilgan 11. Demak, 3 ning ham 11 ning ham qoidasi bor. Ya'ni 3 ga ham 11 ga ham bo'linsagina bu 7 xonali son 33 ga bo'linadi. Demak, 3 ga qoida raqamlari yig'indisi 3 ga qarali bo'lishligi kerak. 11 ga qoida esa to'q o'rinda turgan raqamlarni chust o'rindagi turgan raqamlarga teng bo'lishi kerak yoki farqi
11 ga bo'linishligi kerak bo'ladi. Demak, biz aynan tengligini olamiz bu yerda 11 ga qoldiqsiz bo'linishini. Xo'p, 3 ga qoldiqsiz bo'linish uchun 14 plus a plus b mis 3 ga karrali bo'lishligi kerak. Bu yerda tok o'rindagilarni quyidagicha yozib oldim. 1 2 3 4 5 6 7 tok o'rinda 5a 2 va 3 turibdi. Demak, ularni qo'shadigan bo'lsak va juft o'rinda turganlarga 3b va 1 turibdi. Ularni qo'shganimizga teng bo'lishlik kerak. Undan b ning qiymatini topib olganmiz. B mis a plus 6 ga teng ekan. Endi aynan shu joyida biz nima qilamiz? A ning qiymatiga 0 qo'yamiz, b ning 6 ligini keltirib olamiz va mana bu bizdagi mana bu narsamiz 3 ga karralilini ham birdaniga tekshirib ketamiz. Ya'ni 14 plus 0 plus 6 mis 20 ga teng bo'ladi. 3 ga karrali bo'lmay qoladi. Demak, bu javobimiz bo'lmasa, ya'ni 0 bilan 6 bo'lmasa ekan. Demak, 1 bilan 7 ni olamiz. 14 plus 1 plus 7 22, bu ham 3 ga karrali bo'lmaydi. Endi 2 bilan 8 ni olib ko'ramiz. 14 plus 2 plus 8 qiymatini hisobladigimiz 24 ga teng bo'ladi. Demak, javobimiz aynan shu. 3 ga karrali bo'lyapti. Chunki mana bu yerda 11 ga karrali bo'lishini ham qanoatlantirdi. Demak, aynan shu bizda javobimiz bo'lsa, 2 ko'paytirilgan 8, ya'ni a ko'paytirilgan b so'ralgan, bu javobimiz 16 ga teng bo'ladi. Bu esa d variantda ko'rsatilgan. 13-chi misolimiz quyidagicha berilgan. 4 ga 6 katakka bo'yoq to'kilgan. Mana shu nechta katakka, ya'ni kvadratchaga surkalib ketgan deb savol berilgan. Uning uchun biz aynan 4 ga 6 4 ga 6 to'g'ri to'rtburchagimizda nechta kvadrat bor deydigan bo'lsak, aynan 24 ta, chunki 6ni 4 ga ko'paytiramiz, 24 ta katak bor. Endi biz aynan shu joydan bo'yalmaganlarini olib tashlasak, aynan bo'yalgan sohasi kelib chiqadi. Demak, 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta. Demak, aynan 4 ta katak bo'yalmay qopti. Biz aynan 24 ta katakdan 4 tani olib tursak, 20 ta katak bo'yoqqa bo'yalib ketgan bo'ladi. Demak, bu javobimiz esa B variantda ko'rsatilgan. 14-chi misolimiz esa quyidagicha berilgan. Aynan ketma-ketlikni qiymatini topishimiz kerak bo'ladi. Uni qanday topamiz? Bu qonuniyat shundayki, bu katak, mana bu uchburchakni keyingi uchburchakka yig'indisini biz mana bu yig'indisini mana bu 3 ga bo'lsak, mana bu yuqoridagi uchburchak, ya'ni teskarimachasi uchburchakka qiymati kelib chiqadi. Keyingisida ham xuddi shuning 2 ni 13 ga qo'shib 3 ga bo'ladigan bo'lsak 5 kelib chiqadi. Demak, aynan biz 13 ga x ni qo'shib 3 ga bo'lganimiz 34 ga teng bo'lishligi kerak. Uning uchun biz 3 ga 34 ni ko'paytirib 13 ni ayirishimiz kifoya bo'ladi. Bu javobimiz esa 89 chiqadi. Bu 89 javobimiz C variantda ko'rsatilgan. 15-chi misolimiz quyidagicha berilgan. 20 metr taslim sekund tezlik bilan yurayotgan mashina bir shahardan ikkinchi shaharga borishda 5 soat, qaytishda esa lekin 9 soat vaqt ketkizgan. Mana shu tezligi qanchaga kamaytirganini biz topishimiz kerak bo'lar ekan. Demak, masofalar bir xil. Biz 20 metr taslim sekundni kilometr taslim soatga o'zgartirishimiz kerak, chunki savolda kilometr taslim soatda aytilgan, so'ralgan. Necha kilometr taslim soatga kamaygan degan. Demak, biz aynan buni aylantirishimiz uchun metrni kilometrga, sekundni soatga aylantirib olib, quyidagicha sonni hosil qilamiz. Ya'ni 20 ko'paytirilgan, mana bu 3600 yuqoriga, 1000 esa pastga tushgani evaziga 3600 taslim 1000 kilometr taslim soat bo'lyapti. Demak, buni hisoblaydigan bo'lsak, 72 kilometr taslim soat bo'ladi. 20 metr taslim sekundimiz 72 kilometr taslim soatga teng ekan. Demak, biz aynan mana shu 5 soatda yurgan masofasi uning qanchadir tezlikka kamayganini 9 soatga yurgan masofasiga teng bo'ladi, chunki bitta masofaga borib qaytib kelyapti. 72 ni 5 ga ko'paytirganimiz 72 ni minus x qanchaga kamaygani va ko'paytirilgan 9. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 9 ni bu yoqqa bo'lu sifatida o'tkazib, 72 ni 5 ga ko'paytirib 9 ga bo'lsak 40 chiqadi. Demak, 72 minus x imiz 40 ga teng. Buni x ning qiymatini topadigan bo'lsak, 32 ga teng bo'ladi. Aynan 32 km taslim soatga kamaytirgan tezligini, bu javobimiz esa A variantda ko'rsatilgan. 16-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Ali oldidan 20 birinchi bo'lib turibdi. Oysha esa orqadan 11-chi, 12-chi odam sifatida turibdi, navbatchi sifatida. Demak, aynan Oysha bilan Alini o'rtasida esa 4 kishi borligi aniq. Eng kam bilan necha kishi bor navbatda, shu savol berilgan. Buni quyidagicha chizib olib, raqamlar qo'yib chiqdim. Demak, orada 4 ta odam borligini bilgan holatda biz bu yerga necha qo'ya olamiz? Chunki Alini 6, biz 21 ta, 20 ta odam bo'lishligi kerak. Demak, 15 plus 4 19 bo'lyapti. Aynan bizda Oysha bilan u
Necha bo'lyapti? Aynan 20. Mana bu ko'rinib turibdi-ki, 20 ta odam oldida turgan bo'lsa, bu yerda ham 20 ta ko'rinishda bo'lib turibdi. Endi bu yerda 6 ta, demak bizda qaranglar, 11 ta odam orqasida turibdi degan Oyshan orqasida. Mana bu yerda 4 ta, bu yerda 6 ta. Demak, ikkalasining yig'indisi 10 ta bo'lyapti, Ali bilan 11 ta bo'lyapti. Demak, mana bu aytayotgan so'zimizga to'g'ri kelyapti. Demak, bularni hisoblaydigan bo'lsak, nechta odam borligi? 6 plus 1 deganim, chunki Ali ham bitta odam. 4 ta keyin mana o'rtasida 4 ta odam bor. 1 Oyisha bo'lyapti, 15 uni oldidagi odamlar soni bo'lyapti. Demak, bizda hammasini hisoblaydigan bo'lsa 27 ta odam bor navbatda. Bu javobimiz esa C variantda ko'rsatilgan. 17-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Demak, har bir bitta sinfdagi har bir o'quvchi bolalarga bir-biriga sovg'a bermoqchi bo'lgan. Har biri o'sha sinfdoshlariga sovg'a bermoqchi bo'lgan. Demak, aynan biz bilgan narsamiz 240 ta sovg'alar bo'lsa, necha kishi borligini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Demak, biz buni quyidagicha yozib olamiz. O'zidan boshqa hammaga sovg'a oldi degan bo'lsak va x ta o'quvchi bo'lsa, har bittasi x minus 1 tadan olgan. Uning uchun biz x minus 1 ni x ga ko'paytmasi bo'ladi va bu javob 240 ga teng bo'lishi kerak. Javoblardan esa faqatgina 16 degan sonimiz bizda qanoatlantiradi. 16 dan 1 ni ayirib 16 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 240 degan javob chiqadi. Demak, o'quvchilar soni 16 degan. Bu javobimiz esa C variantda ko'rsatilgan. 18-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Bu yerda 3 ta o'quvchi birorta A ishni bajargan. Birinchi va ikkinchi o'quvchimiz biror o'sha A ishni 2 kunda bajarib bo'lar ekan. Ikkinchi va uchinchi o'quvchimiz 3 kunda. Aynan birinchi va uchinchi o'quvchimiz esa 4 kunda bajarib bo'lar ekan xuddi shu ishni. Bizda so'ralgan narsa o'sha 3-chi o'quvchi necha kunda bajarib bo'lishligi shu ishni. Xo'p, bundan biz aynan 1-chi va 2-chi o'quvchini tezliklarini topib olamiz yig'imizni. A taqsim 2 chiqadi, keyingisida ham xuddi shuning A taqsim 3 chiqadi, keyingisida ham A taqsim 4 chiqadi. Endi bundan aynan bu ikkalasidan biz bundan V1ni V2ni topib olib, buni o'rniga qo'yadigan bo'lsak, quyidagicha qiymat hosil qilishimiz mumkin, tenglik hosil qilishimiz mumkin. Demak, V1 minus V3imiz barobar bo'ladi A taqsim 2 minus A taqsim 3 ko'rinishda bo'ladi. Buni hisoblaydigan bo'lsak, V1 minus V3imiz, ya'ni 1-chi o'quvchining tezligi bilan 2-chi, 3-chi o'quvchining tezligini ayirmasi A taqsim 6 ga tengligi ko'rinib turibdi. Endi bundan aynan 1-chi o'quvchining tezligini 3-chi o'quvchi tezligi bilan ifodalab olamiz. So'ng mana bu yerga qo'yamiz. Bu yerga qo'yadigan bo'lsak, aynan V3 plusdan A taqsim 6 plus V3 barobar A taqsim 4 hosil bo'ladi. Bunda 2 ta V3imiz A taqsim 4 minus A taqsim 6 hosil bo'ladi. Buni kasrlarni tenglagan holatda, umumiy mahraj bergan holatda hisoblasak 2 A taqsim 24 bo'ladi. Aslida umumiy mahraj 12, men aynan buni ikkalasini ko'paytirib, bunga 6, bunga 4 yetmayapti deb oldim. Sababi ayirmasi bu yerda 2 bo'lyapti. Bu yerdagi 2 bilan qisqarib ketishligi uchun. Demak, bu yerda A taqsim 24 V3 ga teng bo'lyapti. 24 ni bu yoqqa ko'paytirib sifatida o'tkazib yuborsam, A'miz V3 ko'paydi 24. Ya'ni 3-chi o'quvchimizning tezligi bilan bajarsa 24 kunda o'sha ishni bitirib bo'lar ekan. Demak, bu javobimiz D variantda ko'rsatilgan. 19-chi misolimiz quyidagicha berilgan. 15% foyda bilan sotilayotgan, o'sha 15% bilan foyda bilan 230 dollar bilan sotilayotgan mahsulotni 240 dollardan sotsa necha foiz foyda ko'radi deb savol tashlagan. Demak, buni hisoblash uchun quyidagicha tenglama tuzib olamiz. Ya'ni x o'sha tannarx x bo'lgan, uni 15% ni qo'shadigan bo'lsa 230 dollarga teng bo'lishi kerak. Bu tenglama necha degan bo'lsak, tannarx, ya'ni x ning qiymati 200 dollarga teng bo'ladi. Endi mana shu 200 dollarni 240 dollardan foydalanish uchun qandaydir p foizga oshirgan, ya'ni foyda ko'rish uchun. Demak, aynan shu p foizga oshirgan bo'lsa, biz 200 plus 200 ni p foizini qo'shganda bizda 240 hosil bo'lishi kerak. Demak, tenglama tuzilib olindi. Mana shu tenglamadan biz P ni topadigan bo'lsak, 20% hosil bo'ladi. Ya'ni 20% foyda bilan sotilganda 240 dollar bo'ladi. Bu javobimiz esa C variantda ko'rsatilgan. 20-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Aynan bizada bitta o'quvchimiz qolgan pulining 3dan 1 qismi va 2 dollar pul sarflar ekan. Endi unda 4-chi kuni ertalab pulini qaraydigan bo'lsa, bizda aynan 10 dollar pul qolganini ko'rgan o'quvchi. Demak, o'quvchining jami boshida necha pul bo'lgan? 1-chi kuni. Endi buni hisoblash uchun aynan 3dan 1 qismi va 2 dollar ishlatgan bo'lsa, qolgan puli bizda 3dan 2 qismi va 2 dollar kam bo'ladi. Mana shu bo'yicha hisoblashimiz kerak bo'ladi. Aynan 3-chi, 2-chi, 1-chi qilib orqadan boshlab hisoblaymiz. Qaranglar. Qolgan pulini 2 taqsim 3 qismi va 2 dollar kami bizda 10 dollarga teng bo'ldi. Bu
ne hesaplayan bulsak, bu üçüncü gün ertelem 18 dolar pul varlığı korunadı, yani çünkü gide. Şimdi bizde aynen kutu şu 18 dolar, bizde üçüncü gün ertelem bula diyen bulsak, ikinci gün ertelem kaysi günü bula dese, onu ham kutu şundey. İkinci gün topa diyen bulsak, ikinci gün ertelem 30 dolar pulu bugün bula. Şimdi biz aynen birinci gün hesaplaşımız için, mana şu z köpetinin kitasını 3-2, yani birinci gün ertelepteki pulunu hesaplayanımız 30 dolar geteyim buladı, buna z'ni topa diyen bulsak, bizde 48 dolar hasır buladı. Bu 48 dolar birinci günü ertelep işletmeyen pulu hesaplanadı. Demek bu aynen bunu başı da 48 dolar pul varlığını bilip aldık. Bu cevabımız ise A variantta kursatılgın. 21. misalımız kuyuda geçe verilgen, poist, 80 metrelik poist, 100 metrelik köprikten ötüş için 6 saniye sarflagan bulsa, onun tezligi saatiga neçe kilometrede savol verilgen. Bunun için aynen bana bu formulanı faydalanamız, tezlik, yani poistin uzunligi ve köprik uzunliginin yığındısını bizga aynen vaqtga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun bizdan kilometr tasmi soatga so'raganligi uchun biz har birini kilometr va soatlarda ifodalab olamiz. Demak, aynen 80 plus 100 metrimiz 180 metr, u esa 0.18 kilometrga teng bo'ladi. Va 6 soniya degan 6 sekund degani, mana shu 6 sekundni biz soatga aylantirishimiz uchun 6 ni 3600 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi va 1 taqsim 600 degan soat degan javob chiqadi. Demek ikkalasini nisbatini oladigan bo'lsak, kilometr taqsim soat hosil bo'ladi, ya'ni soatiga necha kilometr yurishligi. Demek buni hisoblaydigan bo'lsak, bizda 108 kilometr taqsim soat hosil bo'lyapti. Ya'ni 0.18 ni 1 taqsim 600 ga bo'ladigan bo'lsak. Demek buning javobi 108 kilometr taqsim soat ekan. Bu javob esa A variantda ko'rsatilgan. 22-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Biror kesmani 7 bo'lakka bo'lganimiz bo'lgan, birorta uzunlikdan tegan. Uni 8 ta bo'lakka bo'lganimizda boyiga 7 ta bo'lakka bo'lingan bo'lakdan 2 sm kam bo'lak hosil bo'lgan. Uni quyidagicha tenglama orqali tuzib olamiz. Bizdan so'ralgan narsa o'sha bo'lmasdan oldingi uzunligini so'ralgan. Demek 7x beraber 8x-2. Çünkü bunda 2 cm kem bu. Yani, ular bitti kesmeni bo'lyapti. Sonra şunun için birbirine teng bo'ladi. Bu tenglama necha degan bo'lsa, x'nin kıymeti, yani bo'lakning 7 ga bo'lganda har bir bo'lakning uzunligi hosil bo'ladigan bo'lakning uzunligi kelib chiqyapti. Demek 16 cm ekan. Biz aynan shu kesmani uzunligini topish uchun 7 ta shu bo'lagimizni yig'indisi bo'ladi. Demek uni 7 ni 16 ga ko'paytirishimiz kerak. Demek bu 112 cm bo'ladi. Bu javob esa D variantimizda ko'rsatilgan. 23-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Ushbu shaklda 5 shahardan va A shahardan alohida mashinalar chiqqan. Demak, A shahardan chiqqan mashina S shahariga yetib kelguncha, B shahardagi chiqqan mashina o'sha S shahariga yetib kelib bo'lgan. O'sha ikkalasi bir-biriga vaqtlari bir xil bo'lgan. Ya'ni ikkalasi bir yetib kelgan ikkalasi S shahariga. Bosib o'tib bo'lgan. Endi mana shu bizdan so'ralgan narsa orasidagi B va S orasidagi masofani so'ragan. Demak, uning uchun biz quyidagicha hisoblaymiz. A shahardan chiqqan mashina S shaharga yetib kelayotgan masofa qanday masofalar bosib o'tyapti? 40 km A va B shahar orasini va B va S orasidagi masofa x, demak bizda 40 plus x bo'lyapti. 70 ni esa u SD va DC bosib o'tganligi uchun, ya'ni borib qaytib kelganligi uchun bizda 2:70 bo'ladi va uni soatiga 90 km bilan T vaqtda bosib o'tgan. Endi keyingi mashinamiz esa biz B shahardan S shaharga boradigan masofa qaysi bo'lyapti? 40 borib yana qaytib kelganligi uchun yana bitta 40 va x masofani bosib o'tyapti. Demak, umumiy jami 80 plus x barobar 60 ko'paytirilgan t, ya'ni chunki uning tezligi 60 ga teng. Endi biz aynan shundan t ni topib olib, birinchi tenglamaga qo'yadigan bo'lsak, quyidagicha, ya'ni 180 plus x barobar 90 ko'paytirilgan 80 plus x taqsim 60 degan tenglamani hosil qilib olamiz. Endi bundan biz 90 va 60 larni qisqartirib, ya'ni 30 ga qisqartirib yuboradigan bo'lsak, suratida 3, maxrajida 2 qoladi. Bu 2 ni esa tenglamaning chap tarafidagi ifodaga ko'paytirib yuboradigan bo'lsak, bizda 360 plus 2 x barobar 240 plus 3 x, ya'ni 3 ni esa 80 plus x ga ko'paytirib yubordim, shunda 240 plus 3 x hosil bo'ladi.
Endi bundan x ning qiymatini topadigan bo'lsak, x imiz 120 km hosil bo'ladi, ya'ni b va c ning orasidagi masofa 120 km ekan. Bu javobimiz esa d variantida ko'rsatilgan. 24-misolimiz quyidagicha berilgan: 90 dona o'rik mevasini har bir o'sha tarelkaga, ya'ni o'sha likopchaga joylashtirib chiqqan, faqat har bittasini orasida farq bo'lgan. Demak, o'sha farq bo'lgan holatda eng ko'pi bilan nechta likopcha ishlatishimiz mumkin ekan. Uning uchun aynan biz har bir likopcha keyingisidan faqatgina bitta farq qiladi deb tasavvur qilamiz. Endi 1 dan 13 gacha hisoblaydigan bo'lsak, ya'ni birinchi likopchaga bitta, ikkinchisiga 2 ta, uchinchisiga 3 ta, to'rtinchisiga 4 ta va hokazo 13-chisiga 13 ta hisoblaydigan bo'lsak, aynan 91 ta o'rik mevasi talab etilyapti. Agar biz ana shuni biz birinchi likopchaga 2 ta joylashtirib 13 gacha hisoblaydigan bo'lsak, aynan 90 ta o'rik borligini bilar ekanmiz. Chunki 1 dan 13 gacha bizda 91 yig'indisi 91 chiqyapti. Buni yig'indisi esa 90 chiqadi. Demak, biz talabni qondirdik. 1-chi tarelkada 2 ta, 2-chi ta 3 ta va hokazo 12-chi ta 13 ta hosil bo'ladi. Demak, 12 ta likopcha talab etilar ekan. Demak, bu javobimiz B variantimizda ko'rsatilgan. Xo'p, 25-chi savolimiz quyidagicha berilgan: 3, 4, 5, 6, 9 raqamlaridan foydalangan holatda o'sha takrorlamasligimiz kerak. Nechta uch xonali sonni tashkil eta olamiz? Uning uchun aynan 3 ta katak chizib oldim, sababi 3 xonali son bo'lganligi uchun. Birinchi katagiga biz 6 ta imkoniyatimizdan bittasini qo'ya olsak, keyingisiga bu imkoniyatni ishlatganimiz uchun keyingisida 5 ta imkoniyat qoladi. Undan keyingisida buni ikkalasiga ham ishlatib bo'lganligimiz uchun 4 ta imkoniyatimiz qoladi. Endi barcha imkoniyatlarni ko'paytiradigan bo'lsak, bizda 120 ta shunday raqamlardan foydalangan holatda 120 ta son tuzishimiz mumkin ekan. Bu esa B variantida ko'rsatilgan. 26-chi misolimiz esa quyidagicha berilgan: aynan ushbu shaklni tomoni 1 santimetrlik uchburchaklardan yasalgan teng tomonli. Mana shu uchburchaklardan yasalgan shaklni perimetrini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, aynan bizga kerak bo'ladigan tomonlarni har birini topib chiqamiz. Aynan bu tomon kerak, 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 bu tomon va bu tomon, bu tomon. Demak, bizda o'pshi 8 ta umumiy hisobda 8 ta tomon hosil bo'lyapti. Demak, har biri bizda 1 santimetrdan bo'ladigan bo'lsa, 8 ko'paytirilgan 1 santimetr 8 santimetr hosil bo'layapti. Bu javobimiz esa B variantda ko'rsatilgan. 27-chi misolimiz quyidagicha berilgan: aynan tomonlari 4 va 6 ga teng bo'lgan to'rt burchaklardan 6 ta shunday joylashtirilgan, ustiga esa 6 burchak qilib chizilgan. Va 6 burchakning yuzasi so'ralgan bizdan. Endi buni qanday hisoblaymiz? Demak, mana bu 4-4 burchakning yarimi, mana bu ham 4-4 burchakning yarimi bo'lyapti. Buni ikkalasini birlashtiradigan bo'lsak, bitta 4-4 burchakni beradi. Endi buni bitta 4-4 burchakni bergan uchun 6 ko'paytirilgan 4 24 ga teng bo'ladi yuqoridagi qismi. O'rtadagi qismi esa 2 ta 4-4 burchakni birlashtirilgan holati bo'lgani uchun 4 ko'paytirilgan 12 48 ga teng bo'layapti. Endi aynan past ham yuqorisi bilan simmetrik bo'lganligi uchun bu ham 6 ko'paytirilgan 4 12 24 degan javob bo'ladi. Endi jami 3 ta bo'lakning yig'indisi bitta 6 burchakning yuzasini beradi. 24 plus 48 plus 24 bu 96 ga teng bo'ladi va bu javobimiz esa C variantda ko'rsatilgan. 28-chi misolimiz quyidagicha berilgan: bir o'quvchimiz o'sha bir joyga ketayotgan bo'lgan, har ketayotgan paytida 8 qadam oldinga, 3 qadam orqaga qilib o'ynab ketayotgan bo'lgan. Agar shu o'quvchimiz 200 qadam bosib o'tgan bo'lsa, 200 qadam bosib o'tirgan bo'lsa va har bir qadami 50 sm'dan bo'lsa, u boshlangan nuqtadan qancha metr uzoqlikda to'xtatgan? Ya'ni 200-chi qadamini to'xtatgan. Shu so'ralgan. Uning uchun qanday qilamiz? Metrda so'ragan, shuni ahamiyatga olinglar. Endi 200 qadamni jami qadamlar soniga bo'lamiz. U jami bo'lib 11 qadam bosyapti. Demak, 200 qadamni 11 ga bo'ladigan bo'lsak, 18 ta xuddi shunday sikl, ya'ni 8 qadam oldinga, 3 qadam orqaga yurishini bir sikl deb oladigan bo'lsak, uni 18 marta shunday bajargan. Demak, 18 marta 5 qadamdan yurgan va uni har biri yarim metrdan bo'ladigan bo'lsa, 45 metr siljib qo'yib bo'lgan.
Bizde iki kaldık kalıyordu, bir iki kaldık ne demedi yani. Aynen üç kadem arkaya yürüp bugünden kini yani iki kadem başlanışı bu iki kaldık hesaplanadı. Bu degani iki köpaytırılgın yarım metre, bir metre geteyim oladı. 45'ke aynen bir metrini koşadığım bulsak 46 metre oladı. Cami 46 metre başlangan noktasından yürüp bulgen oladı. Bu cevabımız ise aynen D variantı kursatılgın. 29-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Bir mahsulotni 20% foyda bilan sotgan, uni 18 dollarga arzonlashtirilgan. U tan narxidan ham 10% kam bo'lishi aytilgan. U agar mahsulotni 60 dollardan sotadigan bo'lsa, qancha foyda bilan sotayotgani so'ralgan. Endi biz uni hisoblashimiz uchun aynan 20% lik summasini topib, undan 18 dollarni ayirganimizda, o'sha summadan 10% kamligi bilan tenglama tuzib olamiz. Endi bu 1.2x bo'ladi, buni hisoblaydigan bo'lsak, ayni 0.9x hosil bo'ladi. Bu tenglamadan x ni topib oladigan bo'lsak, x ning qiymati 60 dollar bo'ladi. Bizdan so'ralgan narsa 60 dollardan sotilsa qancha foiz bo'ladi? Bu 60 dollar tan narxi, sotilayotgan narx ham 60 dollar bo'lsa, hech qanday foyda ko'rmayotgan bo'ladi. Bu 0% bo'ladi. Bu javobimiz esa A variantda ko'rsatilgan. 30-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Xo'p, cho'ponimiz mana bu qo'ylarning mana bu yerdagi qo'ylarning chizmada berilgan. Men bu yerda qo'y chizib o'tirmadim. Xo'p, qo'ylarni oldiga borish kerak. Bizda quyidagi ma'lumotlar berilgan. Agar cho'ponning tezligi minutiga 100 metr bo'ladigan bo'lsa va mana shu cho'pon qo'ylarni oldiga chiqayotgan paytda tezligi 10% kamaysa va tushayotgan paytda esa 10% ortsa, bizda vaqti esa yuqoriga ketayotgan vaqti t bo'ladigan bo'lsa, pastga tushadigan vaqti undan 48 soniya kam vaqt sarflaydi. Shu berilgan. Biz uni topishimiz kerak bo'lgan masofa aynan mana bu S, ya'ni qo'ylar bilan cho'ponning orasidagi masofa so'ralgan. Mana shu qiyalik masofasini so'ragan. Endi mana shu S ni topishimiz uchun aynan mana shu S ni yuqoriga chiqayotgan paytda 10% kamayishi bu 90 bo'lyapti. Ya'ni minutiga 90 metr tezlikda harakatlanib T vaqt sarflasak, keyinga tushayotganda esa, xo'p, 10% ko'tariladi degani 110 bo'ladi degani 110, ya'ni minutiga 110 metr yuradigan bo'lsa, unga 48 soniya yuqoridagi T vaqtdan 48 soniya kam vaqt sarflaydi degani uchun shu T ga ko'paytiramiz. Bir-biriga tenglashtirib T ning qiymatini topishimiz kerak, chunki tushayotgani ham, chiqayotgani ham tushayotgan masofasiga teng bo'ladi, demak, bir xil masofa bo'lganligi uchun tenglashtirganmiz. Endi buni hisoblaydigan bo'lsak, bizda T ni qiymati bizda 264 sekund degan javob chiqadi. 264 sekundda biz aynan mana bu joyga qo'yadigan bo'lsak, adashmaymiz. Bu yerda minutni berilganligi uchun buni ham minutga o'tkazib olamiz. 264 taqsim 60, ya'ni sekundda minutga aylantirish 60 ga bo'lamiz, shunda minut bo'ladi. Demak, buni biz qisqartirib oladigan bo'lsak, 90 bilan 60 ni qisqartiramiz, 30 ga yuqorida 3, pastda 2 qoladi, ya'ni mahrajida. Keyin 264 bilan 2 ham qisqaradi, yuqorida 132 qoladi. 132 ni ko'paytiradigan bo'lsak 296 metr hosil bo'ladi. Ya'ni bu yerdagi qiyalik masofa 396 metr ekan. Bu javob esa B variantimizda ko'rsatilgan.